Assalomu alaykum, Abror Ali kanalining kechki dasturlarini kuzatib boruvchi obunachilari, sizlarga yangi partiyamiz Baxtiyor akamni mol firmalariga keldik. Xudo xolasa, bugungi sanamiz, yana qaytarib o'tamiz, 27 oktyabr, hafta kuniga dushanba. Dushanba kunlari hammalaringga xayrli bo'lsin. Akalar, sizlarga mana 11 bosh, Xudo xolasa, Baxtiyor akamni mol firmalariga yangilardan kelgan, narxi zo'r, narxi qulaylardan, Xudo xolasa, olib kelib qo'yganlar. Bizni videolarimizni ko'rib turgan obunachilar bittadan layk, kommentariyani bosib, do'stlarga yuborib turasizlar, obuna bo'lishni unutmasdan kuzatib turasizlar. Bu yoqda Baxtiyor akamni o'zlari, Xudo xolasa, akamiz narx yorib beradilar, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Assalomu alaykum, obunachilar. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizmi, aka? Xudo xolasa, narxlar bor, so'ragan hijolat qiladi narx. Molni arzon joydan olib kelganman, arzon qo'yaman, arzon sotaman, imkon qadar. Hamma yoqqa, bozorga, kanallarga taqqoslab ko'rishsin, narxi yengil, uka. Oldin telefon qilishsin, ishlar bitadi. Gap yo'q, aka. Akalar, ko'rib turganlar, Xudo xolasa, narxlari yengil bo'ladi. Bozor bilan solishtirib ko'raverasizlar. Bo'lmasa videolar qo'yyapmiz, videolarga solishtirib boshqa kanallardan ham ko'raverasizlar. Narx yengil emas bo'lsa, kommentariyaga qimmat ekan yoki arzon ekan deb yozib qo'yish esdan chiqmasin. Aka, ko'rsatishni boshlayveramiz, a? Mana, Estonni qarang, aka. Ha, qarang. Tursam, buqa bo'laman degan variant. Turishini qarang. Bo'ylarini qarang, bo'ylari salkam 1 metr. 1 metr, a? 2 sant kam ekan, uka. Narxini eshitdim, uka. 11 million 500 ming so'm, yana xayri bor, kami bor. 11 million 500. Savdosi bor. Bizga o'tamizmi yo o'zlariga o'tib berasiz? O'zlariga o'tadigan joyi bor. Yaxshigina xayri bor. Bo'ldi. Barakasini bersin, Olgan aka. odam baza qilsin. Gap yo'q, aka. Buni yemoq ichmoqlari sinovda o'tdi, aka. Yeb icharlari, uka. Mana. Bahol deb turibdi. Yeyotgan narsasini qarang. Mana shvetni qarang. Oq quloq, oq tumshuq. Quloq, oq tumshuq variantidan so'raganlarga. Mana qarang buni. Shvet. Shved, a? Yangi. Qorinni qarang, aka. Oza 1 metr. A, yeyishi bor u. Вообще ajdar ekan. Komboyn ham dam oladimi, aka? Yeyishi вообще konkret, uka. Turishini qarang. Nimaki narsa bo'lsa tushirar ekan. Narxi bor u. 12 million 500 ming, uka. 12 million 500. O'tadigan joyi bor, kami bor. Akasidan 1 million qimmat, a? Ukasidan Ukasidan. 1 million qimmat, lekin molni ko'rgan odam men oldim deydi qanday. Ishqiboz bo'ladi degandan, a? Ishqiboz bo'ladi. 12 million 500 ming, yana xayri bor. Barakasini bersin. O'tadigan joyi bor. O'tadigan joyi bor. 12 million 500 ming, bunisi 11 million 500 ming. Endi mana shu yerni qarang. Ana qarang, turgan joyidan ko'shanadi bular. Akamiz ham terib olib kelibdilar. 1.5. 1.5 ekan, a? Oq quloq, oq tumshuq variantidan. Shved variantidan. Ikkalasini jup qo'yamizmi, aka? Ha, mana shu ikkovi juppakka. Estonni ham ko'ring, aka. Mana turgan joyda ko'shanib turadi qanda. Ko'shanishini qarang bu janavarni. Unisi ham 1.5. 1.5 ga ketaveradi bu ham. Ikkovsi bir joyga, uka, plyus-minusi yo'q. 13 million 500 ming so'mdan o'tadigan joyi bor. 13 million 500 mingdan. 27 million so'mdan ikki o'tadigan joyi bor, bir joyga, Toshkentgacha доставка si bilan, uka. 50 ming, 100 ming emas, yaxshigina o'tib beraman. Qancha o'tamiz, aka? 50 ming, 100 ming emas, yaxshigina xayri bor, uka. Bo'ldi. Barakasini bersin. Maza qilsin. Obunachilar telefon qilaverasizlar, ishlarni bitiradilar, muomalani chiroyli qilsalar, 50 ming, 100 ming emas, 200 ming ham emas. Balki bundan pastroq qolishlari ham mumkin. Endi mana bu puli yengil varianti bor, uka. Ozgina o'tni g'arib, lekin mol borishi bilan somon tashlashadi yo poxil tashlashadi. Yesa olib qolsa, yemasa qaytarishaveradi. Yeyishi zo'r ekan, yeyishiga javob beraveraman men. Yeyishiga javob beryaptilar, kasalliklarga ham, Xudo xolasa, javob beradilar. Iliklar bo'lib shu baquvvat, uka. Rosa 1.10. Mana, burun holatlari hammasi toza, ideal holatda turibdi. Bu narxini eshitdim, uka. 13 million so'm, o'tadigan joyi bor. 13 Biri million 10 o'tadi. bo'ylari. 1.10, a? 13 million Holatlari ham so'mdan zo'r o'tadigan ekan. joyi bor, uka. Bo'yi uzun, просто ozgina o't yeydigan, yemaydigan Ozgina joyi o'tni ekan. g'arib, xolos, shu aybi. Pulni qancha dedik buni? 13 million so'm, Kami o'tadigan bor, a? joyi bor, uka, kami bor. Mana bu arg'amcha umuman tushmagan buqamiz bor. 1.10 ekan bu. Qarang, aka. Arg'amchiga tushmagan. Shunday qilsangiz o'zini olib qochadi. Janavar. O'ynoqlab turganimiz sezilib turibdi. Mana aka. Molli holat законный, lekin arg'amchiga tushmagan janavar. Cho'chib turibdi. Arg'amchi nimaligini bilmaydi. Uka, bo'ylari 1.10. 1.10, a? 14 million so'm, xayri bor, kami bor, uka. 14 million xayri bor. O'tadigan joyi bor. Olgan odam maza qilsin, mol yaxshi narsa uka. Yaxshi. Barakasini bor, bersin. 14 million so'mdan. Olsalaring baraka topasizlar. Mana bu yerda 5 ta yemga tayyor varianti bor uka. Biri 10 dan boshlangan. Uni ko'rib like bosmasangiz bo'lmaydi. Korpus holatlarini qarang, buqani. Uzunligi ham Mana bu ikkinchisi. Ideal. Mana qarang, yelkasini qarang, bu janavarni. Baquvvatligini. Bunisi mana Oyog'i ham o'ta 15. baquvvat ekan. bu ikkinchisimi? Bu ikkinchisiga ketaveradi. Mana. Bular bunisi birinchisi, mana qorani. Bunisi ikkinchisi. Dumba sovorgan u. Mana bu uchinchisi mana uka. Uchinchisi mana olapak. Biri 15 oshiq chiqyapti, bu ham biri 15 ga deylik. 1.15 oshiq chiqadi, 1.15 ga beraveramiz Biri obunachilarga. 15 ga beraman buni. Mana bu to'rtinchisi. Mana to'rtinchisi ekan. Ayta iligi baquvvat narsa uka buni. Bu ham Olib mana borib 15. yemni beraveradigan variantlari. Bu ham biri 15. Endi mana beshinchisini qarang. Bu buqalarimizni 6 oy, 5 oy yemlaysizlar, 2 baravarga xudo xolasa sotaverasizlar akalar. Pulini xudo xolasa oqlaydi. Qornini qarang. Biri 17 Orqadan ham bilinib turibdi. Biri 10 dan Biri 10 dan 15 gacha 15 gacha olsa mana 17 17 chiqyapti, 15 ga beraveramiz. 15 ga olishsin. Biri 10 dan Biri biri 10 dan. 15 gacha. 5 bo'lsa bir joyga bo'lsa uka 15 million so'mdan 15 milliondan. So'rag'ani hijolat qiladigan narxga. Yana xayri bor, kami bor. Beshovi bir joyga olgan odamga Toshkentgacha dostavkasi bor uka. Bo'ldi. Vodiyga o'tib beramiz, a, xudo xohlasa. O'tib beradigan joyi bor. Yana 50 ming 100 ming emas. Yaxshigina xayri bor. Beshovi bir joyga olishsin. Barakasini Odam bersin mazasi. akalar. 5 tasi bir joyga kelsa 15 milliondan ketaveradi. Dastavkalarimiz Toshkentgacha ketaveradi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz, faqat kelishilgan holatda. Telefon qilsalar pastda raqamlar 24 ga 7 ishlab turibdi. Barcha ijtimoiy tarmoqlarimiz bor. Xohlasanang ustiga kelib baraka qilsang bo'ladi. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Bizni manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Toshloqdamiz. O'sha Baxtiyor akamning mol firmalarida. Pastda raqamni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, baraka qilsalaring bo'ladi.